endi nimadan iborat? Bu yerda juda muammolar juda ko'p. Ayniqsa mana bu o'sha diniy masalalar bo'yicha hali qamash-qamashlar baribir davom etyapti. To'g'ri, son misolida kelganda sal pasaygan soni. Lekin haligi tartibda o'sha endi mana misol uchun mana qiynoq masalasi o'sha davom etyapti. Bu hali o'zgargani yo'q bir yaxshi tarafiga. Noqonuniy hibsga olishlar, ya'ni o'sha dindorlarni deymizmi, namozxonlarni deymizmi, o'sha u ham bor. Masalan, mana Turkiyadan kelayotganlarni birinchi tun ushlab olib ketishyapti. Bo'lmasam prezident bugun oldin chiqib o'zini nimasida ma'ruzasida ularni qaytishini, ularga hech narsa bo'lmaydi agar uni jinoyat sodir qilmagan bo'lsa degan. Lekin ular jinoyat sodir qilmagan taqdirda ham baribir ularni ustidan qidiruv e'lon qilingan o'sha anaqasi bo'yicha baribir qiynoq orqali bo'lsa bo'yniga qo'yib qamashni baribir turibdi. Yoki faqat jinoyat kodeksi emas, qaroviy kodeksi bo'yicha uy joy masalasi bo'ladimi, boshqa kodekslar bo'yicha muammolar bor. Va hammasi bular faktlar bilan negaki. Kuzatuvlar shuni ko'rsatyaptiki, sud va ichki ishlar kuchlar tizimlarini islohot qilish juda sustkashlik bilan ketyapti. Baribir o'sha nima deydi, sistemali bo'lmayapti. Man shuni aytishim kerak. Negaki, agar islohot bo'lgan bo'lsa, bir sistema bo'lishi kerak. Shunga yarasha harakatlar bo'lishi kerak. Bular o'rganib qolgan shu haligi ruschasi aytganda ruchnoye upravleniye, o'sha tizimlarga bosim qilish hollari o'sha og'zaki ravishda shu bo'layotgani shu stereotip qolyapti hozirgacha. Bilasizmi, agar bu masalan ommaviy axborot vositalari agar shuni ko'proq yaratib, shu so'z erkinligi kengaytirib, mashina bo'lganda edi, balki islohotlar ko'rina boshlagan bo'lardi. Afsuski, mana shu narsa yo'q.